Assalomu alaykum. Efirda fakt va fikr ko'rsatuvlarining 89-chi soni. Ukrainadagi urushda sharmanda bo'layotgan bosqinchi rus askarlari asirga tushgach, deyarli bir gapni aytishmoqda. Ular: "Qo'mondonlarimiz bizga Belgrad viloyatiga mashg'ulotga ketyapsizlar" deb aytishgan edi. Belgrad viloyatiga emas, Ukrainaga, mashg'ulotga emas, haqiqiy urushga jo'natilganimizni bu yerga kelib bildik deyishmoqda. Ukrayin harbiylarining mana Ukrainaga bostirib keldingizlar, yurtimizni ko'rdingizlar. Putin aytganidek, Ukrainada fashistlar yoki natsistlar bormikan degan savoliga rus askarlari Ukrainada fashistlar ham, natsistlar ham yo'q ekan. Kreml propagandasiga aldanibmiz deya iqror bo'lishmoqda. Oddiy odamlarning yolg'on targ'ibot qurbonlariga aylanishi uzoq va yaqin tarixdan xabari bor kishilar uchun yangilik emas. Chunki o'tmishda zolim va diktatorlar, bosqinchi va agressorlar hamisha yolg'ondan ustalik bilan foydalanib kelishgan. Ichki siyosatdagi zulmni, tashqi siyosatdagi tajovuzkorlikni asoslash uchun qonxo'r diktatorlar hamisha yolg'on targ'ibotini ishga solib, sodda millatlarni aldashgan. Shu tariqa diktatorlar xalqlarni o'zlarining g'araz va adolatsiz maqsadlari uchun ishlatishgan hamda qurbon qilishgan. 1939-yilda Adolf Gitler ham Germaniyaning Avstriya va Polshaga harbiy agressiyasini asoslash uchun bu ikki mamlakatda go'yoki Almanlarning huquqlari buzilayotgani haqidagi yolg'onlarni zo'r berib tarqatdi. 5 yildan keyin, ya'ni Alman millati Avstriya va Polshaga qarshi okupatsiyaga fikran va ruhan tayyor bo'lgach esa Gitler asl maqsadga, harbiy hamlaga o'tgan. Bugun fashist Putin ham Rossiyaning Ukrainaga harbiy tajovuzini Ukrain hukumatı ruslarning huquqlarini buzmoqda degan tuhmat bilan asoslashga urinmoqda. Yoki bo'lmasa o'zimizning yaqin o'tmishimizni olaylik. Zolim Islom Karimov ham O'zbekistonning osoyishtaligini ko'ra olmayotgan qora kuchlar haqidagi afsonalarni maromiga yetkazgachgina o'zbek muxolifatchilarini, namozxon musulmonlarini, xullas zulmdan norozi kishilarni qatag'on qilishni boshlab yuborgan edi. Zulm qamrovini kengaytirish uchun zolimlarga hamisha bir bahona kerak bo'ladi. O'sha bahonani ularning o'zlari o'ylab topishadi va uyushtirishadi. Misol uchun, fashist Adolf Gitler o'z siyosiy raqiblarini qatag'on qilish uchun 1933-yil fevral oyida Reyxstagga o'zi o't qo'yib, keyin bu jinoyatni muxolifatga to'nkab unga qarshi qatag'onlarni boshlagan. Fashist Islom Karimov ham Adolf Gitlerning yo'lidan borib 1999-yil fevral oyida Toshkent portlashlarini o'zi uyushtirib, bu qo'poruvchilikda zulmdan norozi o'zbekistonliklarni ayblab, ularni qira boshladi. Xullas, yolg'on hamisha zolimlarning, haqiqat esa hamisha odillarning quroli bo'lib kelgan. Zolimlarning aksariyati asosan o'z davri haqida, o'z zamondoshlari uchun yolg'on to'qishadi. Lekin zolimlarning eng tulkilari va muttahamlari tarixiy haqiqatlarni berkitishib, o'tmish haqida ham turli yolg'onlarni to'qishadi. Chunki tarixiy haqiqatlar ularning zulm saltanati uchun qonli zarar. O'tmish haqidagi yolg'onlar esa zolimlarning hokimiyati uchun manfaat manbasidir. Fakt va fikrning 2021-yil 23-dekabrda YouTube'ga yuklangan hamda qo'shni millatlar o'zbeklardan nega nafratlanishadi deb nomlangan 80-chi sonida rus podshohi Pyotr 1-ning maxfiy vasiyati haqida ma'lumot bergan edim. 1725-yilda yozilgan ana shu vasiyatning 9-chi bandini eslaymiz. Uning so'nggi xatboshisida Pyotr 1
osonlik ve itoatdagi Türk milletlerinin tarihini büyük kılıp görsetiş, köp sonlik ve hükümdar Türk milletlerinin tarihini ise yokka çıkarışını vasiyat kılgan. Sodda tilda aytadigan bo'lsam, Pyotr birinchi o'zidan keyingi bosqinchilarga bizlarning, ya'ni turk xalqlarining tarixini soxtalashtirishni vasiyat qilib ketgan. Fakt va fikrning shu yil 23 yanvardagi Kreml so'zining kelib chiqishi yoxud Rossiyaga nega ishonib bo'lmaydi deb nomlangan ko'rsatuvda rus va sovet tarixchilari Moskva Kremlining ilk memori, ozari Alibek Karamli bo'lganini uzoq yillar yashirib kelishgani haqida aytgan edim. Mana shu vasiyatga amal qilgan rus va sovet tarixchilari biz o'zbeklar va qo'shni qardoshlarimizning tarixlarini ham soxtalashtirib, Markaziy Osiyodagi qardosh millatlar o'rtasida tarixiy faktlar xususida o'zaro tushunmovchilik va nizolar chiqarishni niyat qilishgan. Bugungi ko'rsatuvning keyingi qismlarida rus va sovet tarixchilari berkitgan eng katta haqiqatlardan hamda ular tarqatgan eng katta tarixiy yolg'onlardan ayrimlarini keltiraman. Ruslar va sovetlar tomonidan o'zbek xalqining tarixi haqida tarqatilgan asosiy yolg'onlarga o'tishdan oldin millatimizning etnogeneziga, ya'ni kelib chiqishiga hamda etno tarkibiga oid muhim tarixiy ma'lumotlarni aytib o'tishim kerak. Ma'lumki, dunyodagi barcha turk millatlari shevalariga ko'ra 3 bo'g'inga yoki shodaga bo'linishadi. Birinchi bo'g'in Oğuzlar. Bu bo'g'inga Qozog'istonning Janubiy Turkiston viloyati o'zbeklari, O'zbekistonning Xorazm viloyati va Qoraqalpog'iston Respublikasi o'zbeklari, Turkmanistonning Doshog'uz, Lebab va Mari viloyati o'zbeklari kiradi. Bundan tashqari, turkmanlar, ozarbayjonlar, qumuqlar, balqarlar, qarachaylar, gagauzlar, ya'ni go'k o'g'uzlar, Qrim tatarlari, turklar va mojarlar yoki madyorlar, ya'ni hozirgi xungarlar yoki vengirlar ham o'g'uzlardir. O'g'uzlarning shevasi qarluq va qipchoq shevasidan biroz yumshoqligi bilan farq qiladi. Masalan, qarluqcha va qipchoqcha kel so'zini o'g'uzlar gal deb, tosh so'zini dosh deb, tish so'zini dish deb talaffuz qiladilar. Bundan tashqari, o'g'uzlar xuddi qarluqlar kabi qipchoq shevasida j tovushi bilan boshlanadigan barcha so'zlarni y tovushi bilan talaffuz qiladilar. Masalan, qipchoqcha jamg'ir so'zini o'g'uzlar va qarluqlar yomg'ir deb, jetim so'zini yetim deb, janbas so'zini yonbosh deb aytishadi. Talaffuzdagi mana shu jihat o'g'uz va qarluq shevalarini qipchoq shevasidan ajratib turadi. Turk xalqlarining ikkinchi bo'g'ini yoki shodasi qarluqlar. Qarluq turklariga Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlar va O'zbeklar, Afg'oniston va O'zbekistondagi O'zbeklar kirishadi. Qarluq shevasi qipchoq shevasiga yaqin bo'lsa ham, boya aytganimdek, ba'zi so'zlarning talaffuzida qipchoqlardan farq qiladi. Masalan, qipchoqcha shevada j tovushi bilan boshlanadigan barcha so'zlarni qarluqlar y tovushi bilan talaffuz qilishadi. Turk millatlarining 3-chi bo'g'ini yoki shodasi qipchoqlardir. Bu bo'g'inga O'zbekistonning Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax, Samarqand viloyatlaridagi ayrim o'zbeklar kiradi. Bundan tashqari, qozoqlar, qirg'izlar, Qozon tatarlari, boshqirtlar, qalmiqlar, qoraqalpoqlar, no'g'oylar, xoqoslar, yaqutlar, saxalar, mo'g'ullar va boshqa turk millatlari ham qipchoq bo'g'iniga mansubdir. Boya aytganimdek, qipchoq shevasining yagona farqi o'g'uz va qarluq shevalarida y tovushi bilan boshlanadigan barcha so'zlarning j tovushi bilan talaffuz qilinishidir. Masalan, o'g'uzcha va qarluqchadagi yomg'ir so'zini qipchoqlar jamg'ir deb,
yetim sözünü jetim deb, yonbosh sözünü jambas deb aytishadi. Qipchoq turkları Oğuz ve Qipchoq turklaridan qiyofa jihatidan ham biroz farq qilishadi. Ko'pchilik Oğuz ve Qarluqlarning ko'zlari katta ve ko'z chanoqlari chuqur bo'lsa, aksariyat Qipchoqlarning ko'zlari qisiq, ko'z chanoqlari esa nisbatan sayoz bo'ladi. Turkshunos etnograflarning yagona fikriga ko'ra, deyarli barcha turk xalqlari hozir sanab o'tilgan 3 turk shodasining faqat bittasidan tashkil topishgan. Misol uchun qozoqlar, qirg'izlar va qoraqalpoqlar o'zlarida faqat qipchoq shodasini. Turkmanlar, turklar, ozarbayjonlar, qirim tatarlari, gagauzlar, ya'ni gök o'g'uzlar o'zlarida faqat Oğuz şodasını, Uyghurlar ise özlerde fakat Qarluq şodasını cemleşken Türk milletleridir. Etnograflarının yegane fikirge göre dünyada fakat bitti halk, Özbekler, özü de Türk milletlerinin üçele şodasını ham cemlegen Türk elidir. Hakikatten ham Özbek milletinin etnik terkibi Oğuzlardan, Qarluqlardan ve Qipchoqlardan ibarettir. Başka hiçbir Türk milleti de Türk halklarının barcha 3 boğunu cemlenmegen. Ekseriyet Garp ve bazı Rus olimlarining yazışıca Oğuz, Qarluq ve Qipchoq Türklerinin bir hududda, yani hozirgi Merkezi Osiyo hududida toplanıp yagona Özbek milleti sıfatı da şekillenişi kamida 1,5-2,000 yıl köpü bilen ise 4,5-5,000 yıl ilgari başlangan. Masalan, 19-20 asrlarda yashab o'tgan akademik Vasiliy Struve, Aleksandr Yakubovskiy, Nikolay Kyuner, Grigoriy Grumgrzymaylo, Lev Gumilyov kabi aksariyat sharqshunos va tarixchi olimlarning fikricha, Markaziy Osiyoga ilk qadam bosgan turklar Oğuz va Qarluqlar bo'lib, ular bu mintaqaga eramizning 3-4 asrlarda kelishgan. Rus tarixchisi Lev Gumilyovning Древние Türki, yani Kadimi Türkler ilmi monografiyasida yozishcha, bunga mana bu tarixiy hodisalar sabab bo'lgan. Eramizdan oldingi 71 yilgacha hozirgi Sharqiy Turkiston, Mongoliya va Shimoliy Xitoy hududida Turk hukmdori Metexan asos solgan Hunlar davlati bo'lgan. Eramizdan oldingi 71 yilda Hunlar davlati Xitoy tomonidan tormor etiladi. Buning natijasida asosan Oğuz ve Qarluq urug'laridan tashkil topgan Hunlar ommaviy ravishda g'arbga ko'cha boshlashadi. Chin zulmidan qochgan Oğuzlar hamda ularning ittifoqdoshlari Qarluqlar eng avvalo hozirgi Qozog'istonning Yetisu vodiysiga, hozirgi Qirg'izistonning Chuy vodiysiga hamda hozirgi O'zbekistonning Farg'ona vodiysiga kelib o'rnashishadi. Keyinchalik ko'chmanchi Oğuz ve Qarluqlarning aksariyati yanada g'arbroqqa, ya'ni hozirgi Qozog'istonning Janubiy Turkiston viloyat hududlariga, xususan avvalgi Yassi, hozirgi Turkiston, O'tror, Taraz atroflariga ko'chib o'tishadi. Boya nomi keltirilgan sharqshunos va tarixchi olimlarning fikricha, eramizning 3-chi asridan boshlab Hunlar tarkibidagi Oğuzlarning aksariyati avval Jayxun va Sayxun deb nomlangan. Hozirda esa Amudaryo va Sirdaryo deb nomlanadigan daryolarning sharqiy va g'arbiy sohillariga kelib joylashishadi. Yanada aniq aytilsa, ko'chmanchi Oğuzlar hozirgi O'zbekistonning Buxoro va Xorazm viloyatlari, Orol bo'yi mintaqasiga, hozirgi Turkmanistonning Dashog'iz, Lebab va Mar viloyatlariga kelib o'rnashishadi. Eramizning 4-chi asrda esa Hunlar Volga daryosini kechib hozirgi Rossiya hududlarini, Kafkaz, O'rta Yer dengizi, Anadolu, Italiya, Fransiya, Germaniyani ham zabt etishadi. 5-chi asrda Hun davlatining ba'zi manbalarda Munjuk o'g'li Ota o'g'lon deb, boshqa manbalarda esa Munjuk o'g'li Ota o'g'lon deb aytilgan. Yevropaliklar tilida esa Attila deb aytiladigan hukmdori Rim imperiyasini qulatgan
Yevropa xalqlariga Türk xoqonligining tartib va soliqlarini joriy etgan. 16-17 asrlarda yashab o'tgan mashhur ingliz shoiri, dramaturgi va yozuvchisi William Shakespeare'ning Otello fojiasidan xabaringiz bor. Yevropalik tarixchi va adabiyotshunoslarning fikricha, asardagi bosh qahramon, jasur va sodda, qiziqqon va rashkchi Otello obrazi o'sha xun hukmdori Attila'nın karakteriden kıyas alıp yazılgan. Bazı tarihçiler ise Oğuz ve Karluk Türkleri Merkezi Asya hududiga eramızın 3-4 asırlar demez, ondan anca ilgari eramızdan aldığı 29-7 asırlarda Oğuz Xan yetekçiliğinde gelişken değişedi. Mesela 18. asırda yaşayıp ötken Fransız akademiki Jean-Sylvain Bailly Oğuz Xan degen Türk hükümdarı eramızdan aldığı 29. asırda, yani bundan 4,5-5 yıl ilgari yaşayıp ötgenini. O başçılığındaki Oğuz ve Karluklar ise Altay ülkesinden Merkezi Asya'ya eramızdan aldığı 4-5 asırlarda köçüp gelişkeni hakkında yazgan. Sovet tarihçisi Alek Tumanovich ise Oğuz Xan eramızdan aldığı 7. asırda yaşayıp ötgeni hem de Oğuz Karluk Türklerinin Merkezi Osiyo'ga kelib joylashishi ana shundan so'ng sodir bo'lgani haqida yozadi. Xiva xoni va tarixchi Abul G'ozi Bahodir xon o'zining Shajarai Turk kitobida buyuk Turk hukmdori Oğuz xon hijratdan 4000 yil ilgari yashab o'tgan to'g'risida hamda Turk qavmlari Markaziy Osiyo'ga hijratdan kamida 3500 yil ilgari ko'chib kelishgani haqida yozgan. Xullas, dunyo tarixchilarining fikricha Merkezi Osiyo'ya, şu cümleden hozirgi Özbekiston hududiga eng avval Oğuz ve Karluk Türkleri, sonra ise Kıpçak Türkleri kelib joylashgan. Merkezi Osiyo mintaqasiga Kıpçaklardan ancha avval kelib joylashgan Oğuzlar ve Karluklar yıllar davomida köçmençi hayot tarzini terk etip oturaq hayot tarziga o'tishgan. Çünkü oturaqçilikdagi dehqonchilik köçmençilikdeki çorvaçilikten köproq fayda keltirgan. Yani köçmençilikte tüye, yılqı, mal, koy ve içki bakıp fakat süt, göç, teri ve yün satıp daromad alıp yürgen Oğuzlar ve Karluklar oturaqçilikte çorvaçilik bilen hem, dehqonçilik bilen hem beraber şugullanıp evvelgiden köproq fayda ala başlaşgan. Şunun için Oğuz ve Karluklar tez orada dehqonchilik ve chorvachilikdan olgan mahsulotlarini boshqa yurtlarga eksport qila boshlashgan. Oshlangan teri, quritilgan meva hamda sabzavot, ipak, paxta eksporti evaziga mintaqamizdagi Oğuz ve Karluk Türkleri o'zlarida yo'q mahsulotlarini boshqa yerlardan import ham qila boshlashgan. Tashqi savdo aloqalari tez orada Oğuz ve Karluklarning kichik ustaxonalar to'qimachilik sexlari ve ishlab chiqarishga ixtisoslashgan kichik korxonalarni tashkil qilishga rag'batlantirgan. Buning natijasida Markaziy Osiyoda shaharlar paydo bo'lgan. Mintaqadagi ilk shaharlarga asos solgan Oğuzlar ve Karluklar ilm, madaniyatda ham sezilarli yutuqlarga erisha boshlashgan. Markaziy Osiyoga ko'chib kelgan Oğuz ve Karluk Türkleri köçmençilikten oturaqçilikke asırlar devamında ötüşü neticesinde ulardaki uruqlar ara tafavutlar, tabakalanışlar ve acıratışlar yok ala başlayan. Köçmençilikten vazgeçmegen Kıpçak Türkleri de ise uruqlar ara tafavut ve tabakalanışlar saklanıp kalgan. Esingizde bolsa Qoraqalpog'istonlik bir talaba kız Alg'achi separatistlar haqida tayyorlagan ko'rsatuvimga munosabat bildirgan edi. O'z video chiqishida o'sha qiz Qoraqalpoqlarda urug'lar bor, Qozoqlarda ham urug'lar bor, O'zbeklarda esa urug'lar yo'q. Demak, O'zbeklarning turk millatlariga aloqasi yo'q degan edi. Bu qizning og'zidan chiqqan o'sha fikr kazzob Sovet tarixchilarının fikirleridir. Yani Qoraqalpog'istonlik kız eski Sovet demagogiyasini to'tiqushda tekrarlab çıkan edi xolos. Özbeklerga nisbatan bunday tuhmatlarni Türklerinin
Kıpçak boğuniga mensup başka millet vekilleri ham köp aytishadi. Ularning tarihi hakikatlerden haberleri yok. Ya ki haberleri bulsa ham tarihi hakikatlerini tan olgilari yok. Asıl tarihi hakikat ise şundan ibaret ki, Özbeklerinin asosini tashkil qiluvchi Oğuz ve Qarluqlarda ham bir paytlar. Yani ular o'troq hayot tarziga o'tkunga kadar urug'lar aro tafovut ve ajratishlar bo'lgan. Lekin asrlar davomidagi o'troq hayot tarzi hamda Oğuz Qarluq qiz oldi berdisi tufayli bu illat barham topgan. Qipchoqlar o'troq hayot tarziga o'tmagani sababli yoki bu hayot tarziga yaqinda, ya'ni taxminan 100 yil ilgari o'tgani hamda ular faqat o'zaro qiz olib, qiz bergan sababli ularda urug'lar aro tafovutlar haligacha saqlanib qolgan. Batamom o'troq hayot tarziga o'tgan Oğuz va Qarluqlar shu tariqa Qipchoq qardoshlaridan, ya'ni ko'chmanchilikdan voz kechmagan qarindoshlaridan iqtisodiy, siyosiy, ilmiy va madaniy jihatdan ilgarilab ketishgan. 7-8 asırlarda Arab fotihlari mintaqamizga İslam dinini olib kelishganida Oğuzlar ve Qarluqlar şunun için ham yangi ve haq dinini qiynalmasdan kabul qilishgan. Çünkü o'troq hayot tarziga o'rgangan Markaziy Osiyo Türkleri İslam'ın g'oyaviy ve amaliy jihatdan insanlarga foydali din ekanini tez tushunishgan. Diyarımızda o şapette yaşayan Oğuz ve Qarluq Türkleri için İslam'ın ameli şartlarını beceriş kıyınçilik tutdurmagan. Qipchoq Türklerinin İslam dinini Oğuz ve Qarluqlardan ancha keç, yani tahminen 500-600 yıl keyin kabul kılışı negizide, onların köçmençi hayat tarzidan vaz keçe olmaganı ham bir sebep bo'lgan. Olimlarning fikricha bundan 1,5-2,000 yıl yoki 4,5-5,000 yil ilgari Markaziy Osiyoga Oğuz ve Qarluq Türkleri bilan birga oz sonli Qipchoq Türkleri kelgan bo'lishi ham mumkin. Lekin Qipchoq Türklerinin bu mintaqaga ommaviy ko'chib kelishi ve o'rnashishi ancha keyin sodir bo'lgan. Sodir bo'lganda ham ikki to'lqinda sodir bo'lgan. Tafsilotlar bugungi ko'rsatuvning keyingi qismida. Qipchoqlarning Markaziy Osiyoga ommaviy ko'chib kelishi ve o'rnashishining birinchi to'lqini eramizning 13-chi asrida Qipchoq turklarining hukmdori Chingizxon bosqinidan keyin sodir bo'lgan. Ha, hozir men Chingizxonni Mo'g'ul hukmdori deb emas, balki Qipchoq hukmdori deb aytdim. Haqiqatan ham Temuchin, ya'ni Chingizxon İslomni qabul qilmagan Qipchoq turklarining hukmdori bo'lgan. Bugun Qipchoq turklaridan kimdir İslomni qabul qilmagan bo'lsa, bunday Qipchoq turki Chingizxonni o'zining bobosi yoki buyuk ajdodi deb hisoblashi mumkin. Bunga uning to'la haqqi bor. Turkiy bo'g'in, sheva hamda shakl shamoil jihatidan Chingizxon bugungi qozoqlar, qirg'izlar, Qoraqalpoqlar ve başka Qipchoq Türklerine juda yakın bo'lgan. Markaziy Osiyoga Chingizxon bilan birga bostirib kelgan Qipchoqlarning bugungi Qipchoqlardan yagona farqi dini e'tiqodida bo'lgan. Ya'ni Chingizxon ve u bilan kelgan Qipchoq Türkleri tangrichilik, shamanizm yoki buddizmga e'tiqod qilishgan bo'lsa, hozirgi Qipchoqlar islomga e'tiqod qilishadi. Qisqasi 13-chi asrda Markaziy Osiyoda yashayotgan musulmon Oğuz va Qarluqlar ustiga Majusiy Qipchoq turklari bostirib kelishgan. Boshqacha qilib aytganda, musulmon turkining ustiga uning mushrik turk qarindoshi bostirib kelgan. Bor gap shu. Lekin ba'zi rus va aksariyat sovet tarixchilari mana shu oddiy haqiqatni berkitib kelishgan. Ular Chingizxonni ham, uning askarlarini ham Qipchoq turki deb emas, mongollar deb, ya'ni turklarga aloqasi yo'q xalqa millatining vakillari deb kelishgan. Vaholanki Chingizxonning otasi Qipchoq turklarining Qiyot urug'idan, onasi esa xuddi shu Qipchoq turklarining Qo'ng'irot urug'idan bo'lishgan.
Bundan tashqari Chingizxon va uning askarlari bizning ülkemizni işgal qilganida ham, boshqa turk ellarining ustiga bostirib borganida ham mahalliy hukmdor va xalqlar bilan tarjimonsiz gaplashgan. Chunki mahalliy o'g'uz va qarluqlar Qipchoq shevasida gapirgan Chingizxonni ham, uning askarlarini ham bemalol tushunishgan. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra Chingizxon Xorazm shohlar davlatiga bostirib kirganida uning qo'shinida 250 ming askar bo'lgan. Shu qo'shinning 97-98% Qipchoq turklaridan iborat bo'lgan. Chingizxon askarlarining atigi 2-3%gina xalxalarga, ya'ni hozirda mongol deb aytiladigan millatga mansub yollanma askarlar bo'lgan. Boshqacha qilib aytganda, ba'zi rus va deyarli barcha sovet tarixchilari Chingizxon va uning askarlariga qo'shinidagi atigi 2-3% shiring milliy nomini berishgan. Bu xuddi bugun 97-98% o'zbeklardan tashkil topgan o'zbek armiyasini uning ichidagi 2-3% kishining milliy mansubligi bilan rus, tatar, tojik, qozoq, qirg'iz, qoraqalpoq yoki turkman qo'shini deb nomlashdik gap. Chingizxonning qo'shinida Mo'g'ul millatiga mansub askarlar ham bo'lgan. Lekin ular ham Qipchoq turklari bo'lishgan. Chunki Mo'g'ullar hamisha turk millatlarining Qipchoq bo'g'iniga mansub bo'lishgan. Buni tarixchi va etnograflar ikkilanmasdan aytishadi. Markaziy Osiyoga Qipchoq turki bo'lgan Chingizxon yetakchiligida kelib o'rnashgan Qipchoqlar bu yerga ulardan bir necha asrlar ilgari kelgan O'g'uz va Qarluq qardoshlari ko'chmanchilikni tark qilib, o'troq hayot tarziga o'tishganini hamda islom dinini qabul qilishganini ko'rishgan. Bundan tashqari, ular O'g'uz va Qarluq qardoshlari iqtisodiy, siyosiy, ma'rifiy va madaniy jihatdan Qipchoq turklaridan ancha ilgarilab ketishganini ham o'z ko'zlari bilan ko'rishgan. Yillar o'tishi bilan Markaziy Osiyodagi Qipchoqlar ham o'troq hayot tarziga va islom diniga o'ta boshlashgan. Chingizxon boshchiligida kelgan Qipchoqlarning sekin-asta islom dinini qabul qilishida yurtimizdagi diniy ulamolarning xizmatlari katta bo'lgan. Masalan, 1282-1341 yillarda yashab o'tgan Oltin O'rda hukmdori Chingizxon naslidan bo'lgan Sulton G'iyosiddin Muhammad O'g'uzbek xonni olaylik. G'iyosiddin Muhammad O'g'uzbek xon Oltin O'rda hukmdori To'xtaxonning ukasi To'g'rulxo'janing o'g'li bo'lgan. To'xtaxon o'z ukasi To'g'rulxo'jani, ya'ni O'g'uzbek xonning otasini taxt talashib o'ldirgan. Bundan tashqari To'xtaxon ukasining xotini Boyalunni, ya'ni O'g'uzbekning o'g'ay onasini ham o'ziga xotin qilib olgan. Erining qotil akasi To'xtaxonga turmushga chiqishga majbur bo'lgan Boyalun o'g'ay o'g'li O'g'uzbekni amakisining ehtimoliy suiqasdidan ogohlantiradi hamda unga Cherkasiyadagi va Xorazmdagi qarindoshlarining yoniga qochishni maslahat beradi. Otamni o'ldirgan amakim meni ham o'ldirishi mumkin degan xavotirga tushgan O'g'uzbek avvaliga Kavkazda, keyin esa Xorazmda qochqinlikda yashaydi. To'xtaxonning xotini Boyalunning akasi Boytemir Xorazm valisi bo'lgan. To'xtaxon ham, uning xotini Boyalun ham, Boyalunning akasi Boytemir ham Chingizxonning katta o'g'li Jochining, ya'ni Jolchining, o'g'izcha va qarluqcha aytganda Yo'lchining avlodlari bo'lishgan. Xorazm valisi Boytemir saroyida O'g'uzbekning xolasi ham bo'lgan. Amakisidan qo'rqib Xorazmga qochganida O'g'uzbek ana shu xolasining uyida yashagan. Bu yerda unga xolasining o'g'li Qutlug' Temur hamrohlik qilgan. Shu bilan birgalikda O'g'uzbek Boytemir xonadonida ham bir muddat yashagan. Mana shu ikki xonadon Xorazmlik Said ota degan diniy ulamoning ta'sirida yashirincha islomga kirishgan. Ya'ni Jolchi ulusining Xorazmdagi ajdodlari Said ota ta'sirida haq dinni qabul qilishgan.
Yevropalik, Xitoylik va Qozog'istonlik ba'zi tarixchilarning ma'lumot berishicha, O'g'uzbekning Xorazmdagi xolasi, xolasining o'g'li Qutlug' Temur, Xorazm valisi Boytemir, Boytemirning opasi, ya'ni Oltin O'rda hukmdori To'xtaxonning xotini Boyalun ham Xorazmlik dini ulamolarning ta'sirida islomni qabul qilishgan. Lekin ular buni Oltin O'rdadagi jo'lchi ulusiga, ya'ni o'z qarindoshlariga bildirishmagan. Katta o'g'illari o'lgach Oltin O'rda hukmdori To'xtaxon Esonbug'a degan 6 yashar o'g'lini taxt vorisi deb e'lon qiladi. Biroq 1312-yilda To'xtaxonning o'zi ham kasallanib bo'ladi. Oltin O'rdadagi jo'lchi ulusi rasmiy merosxo'r Esonbug'a hali yoshligi sababli To'xtaxonning o'rniga uning o'gay o'g'li To'qbug'ani tayinlamoqchi bo'lishadi. Saroy ahlining bu qarori To'xtaxonning bevasi Boyalunga yoqmaydi. Shuning uchun Boyalun erining Xorazmda qochqinlikda yurgan jiyani O'g'uzbekni Oltin O'rdaga chaqiradi. O'g'uzbek xolasining o'g'li Qutlug' Temur bilan birga Oltin O'rda poytaxti Saroy shahriga kelishadi. Boyalunning tavsiyasi bilan O'g'uzbek xon saylash qurultoyiga o'z nomzodini qo'yadi. Yo'q joydan raqib paydo bo'lishi yoki kutilmaganda muxolifatchining chiqishi To'qbug'aga yoqmaydi. Natijada To'xtaxonning o'gay o'g'li O'g'uzbekni o'ldirish payiga tushadi. Fitnadan xabar topgan O'g'uzbek To'qbug'aning o'zini o'ldiradi. Bu ishda O'g'uzbekka uning sobiq o'gay onasi Boyalun va Xorazmlik xolavachchasi Qutlug' Temur yordamlashishadi. 1313-yil yanvar oyida taxtga o'tirgan O'g'uzbek xon Qipchoq turklarining aksariyati e'tiqod qilib kelgan tangrichilikdan chiqib, islom dinini qabul qilganini e'lon qiladi. Bundan tashqari u saroy ahlidan ham shuni talab qiladi. Biroq uni xon qilib saylagan Qipchoq ayonlari biz senga davlat ishlarida bo'ysunishga so'z berdik, din ishlarida emas. Qaysi dindaligimiz bilan nima ishing bor? Oltin O'rdada otalarimizdan meros bo'lib kelayotgan tangrichilik qolib, islomni rasmiy din qilmoqchimisan, deyishadi. O'g'uzbek xon bu savollarga ochiqdan ochiq ha. Bundan keyin Oltin O'rdaning rasmiy dini islom bo'ladi. Sizlarga 3 kun muhlat. O'ylab ko'ringlar. Islomni qabul qilmaganlar jazolanadi, deydi. Lekin 3 kundan keyin saroyga to'plangan ayonlarning ko'pchiligi islomni qabul qilishdan bosh tortishadi. Shunda O'g'uzbek xon tangrichilikda qolishni ixtiyor qilgan 120 nafar kishini qatl qildiradi. Shu tariqa O'g'uzbek xon islomni Oltin O'rda davlatining rasmiy dini deb e'lon qiladi. Ana shundan so'ng bir paytlar Qipchoq turklari hukmdori Chingizxon bilan kelgan Qipchoqlar diniy e'tiqodlariga ko'ra ikkiga bo'linishadi. Oltin O'rdaning yangi hukmdori O'g'uzbek xonga ergashib, islomni qabul qilgan Qipchoqlarning hammasi O'g'uzbeklar yoki qisqartirilgan shaklda O'zbeklar deb aytila boshlashadi. Islomni qabul qilishni rad qilib, tangrichilik dinida qolgan Qipchoqlar esa qalmoqlar yoki qalmiqlar deb, ya'ni o'z otalarining dini tangrichilikda qolganlar deb aytila boshlashadi. 15-asrning birinchi yarmida Oltin O'rda degan davlat parchalangach, ana shu qalmiqlar nomini olgan Qipchoqlar alohida xonliklarga, masalan, No'g'oy, Qozoq va boshqa xonliklarga ajralib chiqishgan. Oltin O'rdaning islomni qabul qilgan Qipchoqlari, ya'ni O'zbeklar esa Abul Xayr xon boshchiligida O'zbek xonligiga ajralib chiqishgan. Xullas, diniy sabablarga ko'ra O'zbeklarga va qalmiqlarga bo'lingan Qipchoqlarning sekin-asta alohida etnos va davlatlarga bo'linishi boshlangan. O'zbeklar yoki O'g'uzbeklar mavzusiga qaytadigan bo'lsak, Oltin O'rda davlatida islomni tatbiq qilgan O'g'uzbek xonning ismi u bilan birga islomni qabul qilgan Qipchoqlarga nisbatan ham ishlatila boshlagan. Ya'ni o'sha paytda o'zbek kalimasi musulmon Qipchoqlarga nisbatan politonim
ya'ni siyosiy nom sifatida qo'llanila boshlagan. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, G'iyosiddin Muhammad O'g'uzbek xon Oltin O'rdada nafaqat diniy, balki katta siyosiy va iqtisodiy islohotlarni ham amalga oshirgan. Uning davrida ishlab chiqarish va savdo hajmi keskin oshib, mamlakatda shaharlar soni ko'paygan. O'rta asr tarixchilariga ko'ra, hozirda Rossiyaning qurol sanoati poytaxti deb aytiladigan Tula shahri ham aynan O'g'uzbek xon tomonidan barpo etilgan. Yevropalik, rossiyalik va qozog'istonlik ba'zi tarixchilarning yozishicha, Tula shahriga asos solar ekan O'g'uzbek xon unga o'rta asrlardagi ba'zi manbalarda Toy Tug'li deb, boshqa manbalarda esa Toy Tug'la deb aytilgan o'z turmush o'rtog'i Toy Tug'laning ismini qo'ygan. Yillar o'tgach, shaharning avvalida qo'yilgan Toy Tug'la yoki Toy Tug'la nomidan faqat Tug'la yoki Tula kalimasi qolgan. Tarixchilarning ma'lumotlariga ko'ra, Oltin O'rdadagi ilk islomiy hukmdor O'g'uzbek xonning ismini uning Xorazmdagi xolasi Qutlug' Temurning onasi qo'ygan. Olimlarning yozishicha, xolaning o'z jiyaniga O'g'uzbek deb ism qo'yishiga ilk turk xoqonligining asoschisi O'g'uzxonga yoki Xorazmdagi O'g'uz turklariga havasi sabab bo'lgan. Ko'rsatuvning bu qismidan kelib chiqadigan xulosa shuki, 13-asrda Qipchoq turklari hukmdori Chingizxon boshchiligida Markaziy Osiyoga birinchi to'lqinda ommaviy ko'chib kelgan Tangrichi Qipchoqlar mahalliy diniy ulamolar ta'sirida sekin-asta islomni qabul qila boshlashgan. Qipchoqlarni islomga kiritish ishlarini davlat siyosati darajasiga olib chiqqan ilk Chingiziy va ilk Qipchoq hukmdor G'iyosiddin Muhammad O'g'uzbek xon bo'lgan. Qipchoqlarning Markaziy Osiyoga ommaviy ko'chib kelishi va o'rnashishining ikkinchi to'lqini ko'chmanchi o'zbeklar, ya'ni islomni qabul qilgan qipchoqlar yetakchisi Muhammad Shayboniy xon boshchiligida eramizning 16-asrida sodir bo'lgan. Ko'chimning, ya'ni migratsiyaning bu to'lqinida mintaqaga dashti Qipchoq yerlarida istiqomat qilayotgan musulmon qipchoqlar kelib joylashgan. Ko'chimning, ya'ni migratsiyaning ikkinchi to'lqiniga yetakchilik qilgan Shayboniy xon Chingiz xonning to'ng'ich o'g'li Jo'lchining, ya'ni yo'lchining 3-chi o'g'li Shaybon avlodidan bo'lgan. Muhammad Shayboniy xon O'zbek xonligining asoschisi Abul Xayr xonning nevarasi bo'lgan. Ko'chimning, ya'ni migratsiyaning birinchi to'lqinida, ya'ni 13-asrda Tangrichi Qipchoqlar boshchiligidagi Chingizxon yetakchiligida kelgan qipchoqlar asosan Markaziy Osiyodagi yirik shaharlar atrofiga joylashgan bo'lsa, ikkinchi to'lqinda kelgan va o'zbeklar degan siyosiy nom olgan musulmon qipchoqlar asosan Qir, Adir hamda vohalarga o'rnashib olishgan. Dashti Qipchoqda yashayotgan ko'chmanchi o'zbeklarning Muhammad Shayboniy xon boshchiligida Markaziy Osiyo hududiga bostirib kelishiga esa mintaqadagi siyosiy bo'hronlar sabab bo'lgan. Gap shundaki, kelib chiqishi Temuriylardan bo'lgan Zahiriddin Muhammad Bobur Erondagi Safaviylar ta'sirida shialikka o'tib, Movarounnahrdagi sunniy aholini shialikka da'vat qila boshlagan. Buxorodagi madrasada diniy ta'lim olgan Muhammad Shayboniy xon qayin ukasi Boburning bu ishidan qattiq g'azabga kelgan. Shuning uchun Shayboniy xon Movarounnahr musulmonlarining shialashtirish siyosatini to'xtatish uchun Zahiriddin Muhammad Boburga qarshi urush ochgan. Boburni va Temuriylarni Movarounnahrdan haydagach, Muhammad Shayboniy xon mamlakatning Qir, Adir, Yaylovli hamda Vohali hududlariga sunniy e'tiqoddagi o'zbeklarni ko'chirib kelish va joylashtirish ishlarini boshlagan.
Shayboniy xonning ko'chim siyosati, ya'ni migratsion siyosati doirasida Dashti Qipchoqning ko'chmanchi o'zbeklari asosan hozirgi Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax, Samarqand hududlariga joylashtirilgan. Shu yo'l bilan Shayboniy xon Safaviy shiyalarining harbiy hamlalariga qarshi urush oladigan sunni aholi punktlarini yaratgan. Tarixchi va siyosatshunoslar Muhammad Shayboniy xonning ko'chim siyosati o'ta puxta va to'g'ri bo'lgan degan fikrni aytishadi. Eronlik shiyalarning muntazam hamlalariga duch kelgan hamda doim shiyalashtirish qurboniga aylanish xatari bilan yashagan Moronnahrda sunnilikni asrab qolish uchun o'sha davrda aynan shunday siyosiy harakatlar talab etilgan. Ya'ni Shayboniy xonning Moronnahrga bostirib kirishi ham, u yerdan Temuriylarni haydab chiqarishi ham, ko'chmanchi o'zbeklarni ommaviy ko'chirib kelishi ham o'sha davrning talabi bo'lgan. O'g'izbek xon nomini olgan musulmon qipchoqlarning 16-asrda Markaziy Osiyoga ko'chib kelishi bilan qipchoqlarning mintaqadagi O'g'iz va Qarluq turklariga birikish jarayonlari yakuniga yetgan. Shu bilan O'zbek millatining dastlabki ikki bo'g'inidagi O'g'iz va Qarluq turklariga Qipchoq turklarining kelib qo'shilishi to'xtagan. Xulosa qilib aytadigan bo'lsam, O'zbek etnosiga bundan kamida 1,5-2,000 yil ilgari O'g'iz va Qarluq turklari asos solishgan bo'lsa, keyinchalik, ya'ni 500-600 yil so'ngra Tangrichi Qipchoqlar va yana 300 yildan keyin musulmon Qipchoqlar kelib qo'shilishgan. Shu tariqa O'zbeklar turk xalqlarining uchala bo'g'inini ham o'zida mujassam qilgan yagona millatga aylanishgan. O'zbeklarda turk xalqlarining barcha shodalari birlashganligini ularning turli sheva hamda qiyofalaridan ham bilsa bo'ladi. Bugungi o'zbeklar qayerda yashamasin, ular ichida ko'zlari katta o'g'uzlarga o'xshaganlari ham, qoshlari qalin qarluqlarga o'xshaganlari ham, ko'zlari qisiq qipchoqlarga tortadiganlari ham bor. O'zbeklar ichida go'k turklarga o'xshagan ko'k ko'zli va oq yuzli, sariq yuzli va qizg'ish sochlilari ham, Qora Xitoy urug'idagi turklarga o'xshagan qorachadan kelganlari ham mavjud. O'zbek etnosidagi mana shu turfaxillikning o'zi ham o'zbeklar dunyoga tarqalib ketgan turk urug'larini o'zida birlashtirganidan dalolat beradi. Qachonlardir dunyodagi barcha turk xalqlari yana bir davlatga birlashib, yagona millatga sintez bo'lsa, ular albatta o'zbeklarga o'xshagan turfaxil millat bo'lishadi. O'zbeklarning o'z atrofida turk xalqlarini birlashtira olish qobiliyati ularda turk etnosi shodalarining barchasi mujassamligidan va islom dinida mustahkam e'tiqod qilishidandir. Shuning uchun ham Rossiya imperiyasi, undan keyin Sovet Rossiyasi, so'ngra zolim Karimov hukumatı O'zbekistonda turkiy birlik g'oyalarini ilgari surgan ziyolilarga hamda haqiqiy islom ulamolariga qarshi qattiq kurash olib borgan. Bundan tashqari, rus bosqinchilari va ular tomonidan tayinlangan o'zbekofob mahalliy hukumatlar o'zbeklarning tarixini yo'qqa chiqarish maqsadida turli yolg'onlarni targ'ib qilishgan. O'zbek millati haqida kazzob rus va sovet tarixchilari tarqatgan yolg'onlardan ba'zilarini misol sifatida keltiraman. Birinchidan, boya aytganimdek, ular Qipchoq turklarining hukmdori Chingiz xonni Qipchoq turki deb emas, balki mongol deb, ya'ni turklarga aloqasi yo'q xalq millatining vakili deb kelishgan. Vaholanki, Chingiz xonning otasi Qipchoq turklarining Qiyot urug'idan, onasi esa xuddi shu Qipchoq turklarining Qo'ng'irot urug'idan bo'lishgan. Mana shu tarixiy haqiqatni berkitish hamda o'zlarining yolg'onlarini tarqatish uchun ular katta qalloblik va buzg'unchiliklarni amalga oshirishgan. Masalan,
o'tgan asrning boshlarida Sovet olimlari o'rta asr tarixchisi Fazlulloh Rashid ad-Dinning Jomi at-Tavorih kitobidan Chingizxonning qarorgohi hozirgi Sharqiy Qozog'iston viloyatidagi Ertish va Buxtarma daryolari tutashgan hududda joylashganligini bilib qolishadi. Shundan so'ng ular kitobning aynan shu bo'limini Chingizxonning qarorgohi hozirgi Mongoliya hududida bo'lgan deb tarjima qilishadi. Maqsadlari Chingizxonni Qipchoq turki bo'lganligini yashirib, uni turklarga aloqasi yo'q Mongolga chiqarish bo'lgan. Chingizxonning etnik jihatdan hozirgi qozoq va qirg'izlarga yaqin bo'lganligini yashirish uchun Sovet tarixchilari Kremlga murojaat qilishib, Chingizxonning qarorgohi joylashgan hududdagi eski qalani buzib tashlashni taklif qilishadi. Kazzob tarixchilarning tavsiyasiga quloq solgan Kazzob Sovet hukumatı 1952-yilda Sharqiy Qozog'iston viloyatidagi Ertish va Buxtarma daryolari tutashgan hududda Buxtarma suv ombori qurish haqida maxsus qaror qabul qiladi. Ya'ni Sovetlar tarixiy haqiqatni yashirish uchun qadimiy qal'ani buzib, uning o'rnida suv ombori barpo qilishadi. Ikkinchidan, yolg'on ustalari bo'lgan rus va sovet tarixchilari 97-98% Qipchoq turklaridan iborat Chingizxon askarlarini ham Qipchoq turklari deb emas, balki mongollar deb, ya'ni turklarga aloqasi yo'q xalq millatining vakillari deb aytishgan. Vaholanki Chingizxon qo'shinida atigi 2-3% askar xalq millati vakillari bo'lishgan. Boshqacha qilib aytganda, Kazzob rus va sovet tarixchilari 97-98% kishiga 2-3% odamning nomini berishgan. Bu firibgarlikni ular ataylab qilishgan. Maqsadlari Markaziy Osiyodagi o'troq o'g'uz va qarluqlar ham ularning ustiga bostirib kelgan Qipchoq hukmdori Chingizxon va uning Qipchoq askarlari ham aslida yagona turk millatining vakillari, ya'ni qardosh xalqlar ekanini o'zbeklarning va boshqa turk xalqlarining keyingi avlodlaridan yashirish bo'lgan. Chingizxon va uning qo'shinlarini xalqa millatiga tegishli mongollarga chiqarish Kazzob tarixchilarga yana bir maqsad uchun kerak bo'lgan. Shu yo'l bilan ular keyinchalik Chingizxon avlodidan chiqqan o'zbek hukmdorlarini ham, masalan, Oltin O'rdada islomni tatbiq qilgan O'g'uzbek xonni ham, unga ergashib islomni qabul qilgan Qipchoq turklarini ham, keyinchalik Dashti Qipchoqdan Markaziy Osiyoga Muhammad Shayboniy xon boshchiligida kelgan o'zbeklarni ham mongol deb nomlashga asos yaratishgan. Uchinchidan, mana shu tarixiy yolg'onlar asosida Kazzob rus va sovet tarixchilari Oltin O'rdaning ilk islomiy hukmdori O'g'uzbek xonni ham, unga ergashib islomni qabul qilgan Qipchoq turklarini ham mongollar deb aytishadi. Aynan shu soxta asosga ko'ra rus va sovet tarixchilari Amir Temurni ham, Muhammad Shayboniy xonni ham, Zahiriddin Muhammad Boburni ham, Mirzo Ulug'bekni ham mongollar deb aytib kelishgan. Rus va sovet tarixchilarining mana shu kazzobligi bugungi kunda ham o'z so'zini aytib kelmoqda. Masalan, Tojikistondagi va Erondagi ba'zi millatchilar o'zbeklarni haligacha kelgindi mongollar deb aytishadi. To'rtinchidan, tarixiy haqiqatlarni yashirish va yolg'onlarni tarqatish ustalari o'zbeklar deganda faqat 16-asrda Muhammad Shayboniy xon bilan Markaziy Osiyoga kelib joylashgan musulmon qipchoqlarini tushunishadi hamda nomlashadi. Bu kazzoblar o'zbekning ilk etnik tamali bo'lgan o'g'uz va qarluqlarni turk millati emas, fors yoki tojik millati vakillari deb aytishadi. Ayniqsa xorazmlik o'g'uzlarni ular turklashgan forslar deb aytishadi. Ba'zi xorazmlik o'g'uzlar ham bu yolg'onlarga ishonib o'zlarini o'zbek emas, forsiy deb hisoblashadi. Mana shu tuhmatlarni tarqatuvchi irqchilar o'zbeklarni turkiy xalq emas, turkiy zabon xalq
Yani Türk dili de sözleşedigen halk deyişedir. Başkaça etken de Özbekofob milletçiler, biz Özbeklerini Türkiye tilde gepleşedigen Fars ya ki Tacik deyip etişedir. Onların fikriçe bizim tilimiz Türkiye halas. Kanımız ve cismimiz ise Türkiye yemez yemiş. Özbekofoblarının iddialarına göre öz ana tilini unutken Koreysler, Rus tili de gapirgani bilen Rus bolup kalmagani kabi, go'yo ki Özbekler ham Türkiye tilde sözleşgani bilen Türk bolup kalışmaydı. İlkçilerinin aytishlariçe biz Özbekler go'yo ki öz ana tili Farsçani unutken İranlikler ya ki öz ana tili Mongolçani unutken halkalara imişmiz. Mana şu uydurmalar yalgancı Turkofob ve Özbekofoblarga Özbeklerini suni milletge, Özbekistanımız neyse suni devletge çıkarış için gerek. Bugün içtimai tarmaklarda Alğacı Karakalpoq separatistleri, bazı irkçi koşnularımız, aynıysa bazı Tacik ve Kırgız milletçileri aytayotgan Özbekler 1924 yılda Sovetler tomonidan suni ravishda, yani qog'ozda yaratılgan millet. Özbekistan ise şu suni millet için teşkil kılıngan suni devlettir degen tuhmat ve hakaretler negizi de kazzob Rus hem de Sovet tarihçiler yazgan ana şu yalganlar yatıptı. Çar ve komünist tarihçileri kul urgan yalgan kampanyalardan beşincisi Muhammed Şaybani Khan'ı karalaş Zahiriddin Muhammed Baburnu köter köter kılıç bulgan. Şaybani Khan şaniga bazı Rus ve ekseriyet Sovet tarihçiler tomonidan uyushtirilgan tuhmatlar juda ko'p. Ulardan biri go'yo ki Şaybani Khan Samarqandni bosib olgach Mirzo Ulug'bekdan qolgan rasadxona binosini vayron qilgan haqidagi yolg'onlardir. Aslida bu ilmiy dargohni 19-asrning 2-chi yarmida diyorimizga bostirib kelgan Rus bosqinchilari toplardan o'qqa tutib vayron qilishgan. Ular kelgunga qadar rasadxona binosi astronom olimlarning yo'qligi bois bo'sh turgan. Konstantin von Kaufmann boshchiligidagi Rus agressorlari Ulug'bek rasadxonasining binosini tekislab tashlagach, atrofdagi aholi uning g'ishlarini uylariga tashigan xolos. Ruslarning buzg'unchiligini Rus va Sovet tarixchilari Shayboni xonning bo'yniga tashlashgan. Bu yolg'on mustaqil O'zbekistonda chiqqan tarix kitoblarida ham ko'p marta takrorlanadi. O'rta asr tarixchilarining yozishicha diyorimizga sunnilikni asrab qolish uchun bostirib kelgan Muhammad Shayboni xonning dini va dunyoviy ilmlarga bo'lgan muhabbati shunchalik kuchli bo'lganki, u oddiy safarga chiqqanida ham, harbiy safarga chiqqanida ham yonida ko'chma kutubxonasini olib yurgan. Ya'ni Shayboni xon hatto safarda ham kitob o'qishni to'xtatmagan. Shunday bir insonning tarixiy rasadxona binosini yer bilan yakson qilishi mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi. 6-dan yolg'onchi Rus va Sovet olimlari hatto mayda tarixiy masalalar yuzasida ham O'zbeklarning foydasiga xizmat qiladigan haqiqatlarni berkitib kelishgan. O'g'uzbek xonning turmush o'rtog'i Toydula nomi bilan asos solingan Tula shahrining toponimikasi bo'yicha ham Rus olimlari yolg'on yozishadi. Ularning iddialariga ko'ra Tula so'zi go'yoki shvetcha ildizlarga ega emish. Yozuvchi Mikhail Bulgakovning asari bo'yicha ssenarist Vladlen Bakhnov va rejissyor Leonid Gaydayning Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartiradi kinokomediyasini bilamiz. Ana shu filmning so'ngida o'z zamonasiga qaytib ketayotgan Rus podshohi Ivan Grozniy injener Timofeyevning kvartirasidagi qora mushukka qarab boshidagi shohona telpakni otadi. Rus tarixchilari mana shu telpakni Rus podshohlariga go'yoki Vizantiyalik Konstantin Manamax sovg'a qilganini iddao qilib, telpakni Shapka Manamaxa deb, ya'ni Manamax telpagi deb aytishadi.
Aslida esa mana shu qimmatbaho telpak Oltin O'rdaning ilk musulmon hukmdori G'iyosiddin Muhammad O'g'izbek xon tomonidan Moskva knyazi Ivan Kalitaga sovg'a qilingan. Bilasiz, o'sha davrlarda Rossiyaning barcha knyazliklari Oltin O'rda xonlariga, shu jumladan O'g'izbek xonga ham bosh to'lab ularning itoatida bo'lishgan. Ya'ni bu telpak hukmdor O'g'izbek xonning o'z vassali Ivan Kalitaga sovg'asi bo'lgan. Nega SSSR paytida biz yoki bizning tarixchilarimiz rus va sovet olimlarining bu yolg'onlarni fosh qilib, tarixiy haqiqatlarni yuzaga chiqara olishmagan? Chunki ular asl tarixiy manbalarni o'rganish o'rniga o'sha ruslar va sovetlar yozgan tarjima hamda kitoblar bo'yicha ish olib borishgan. Chunki bizning olimlar turk xalqlari va o'zbeklarning tarixiga oid o'rta asrlarda yozib qoldirilgan asl manbalarni sovetlarning tahqiqi tufayli o'rgana olishmagan. Bundan tashqari, rus va sovet bosqini payti okupantlar xonliklarimizdagi noyob tarixiy qo'lyozmalarni Sankt-Peterburgga olib ketishgan va bizning olimlardan yashirib qo'yishgan. Bizning fojiamiz ham ana o'shanda bo'lgan. Lekin O'zbekiston mustaqillikka chiqqandan keyin ham mamlakatimizda tarixiy yolg'onlarni fosh qilish, tariximizni xolis yoritish yo'lga qo'yilmadi. Aksincha, xuddi sovetlar kabi tarixiy yolg'onlarni do'ndirish siyosati olib borildi va hozir ham olib borilmoqda. Masalan, sovet tarixchilari Moskvadagi Kremlning siyosati tufayli Amir Temurni faqat qora ranglarda tasvirlashgan bo'lsa, o'zbek tarixchilari Toshkentdagi Oqsaroyning siyosati tufayli uni faqat yorqin ranglarda tasvirlashmoqda. Bunga bir misol keltiraman. Ma'lumki, Amir Temurning o'tmishi bo'yicha asosiy tarixiy manbalardan biri Sharofiddin Ali Yazdiyning Zafarnoma asaridir. Bu kitob 1425-yilda Amir Temurning nevarasi Ibrohim ibn Shohruxning buyurtmasi bo'yicha yozilgan. Mustaqil O'zbekiston tarixchilari 2 jildlik ushbu kitobning faqat 2-chi jildini, ya'ni Amir Temurning harbiy yurishlariga va umrining 2-chi yarmiga bag'ishlangan jildini o'zbek tiliga tarjima qilishgan. Buyuk sarkardaning shajarasiga va yoshligiga bag'ishlangan 1-chi jildini esa tarjima qilishmagan. Nega tarjima qilishmagan? Chunki Zafarnomaning 1-chi jildida Amir Temur Chingizxon urug'idan bo'lgan qipchoq turki ekanligi bayon etilgan. Sharofiddin Ali Yazdiyning yozishicha, Amir Temurning shajarasi Chingizxonning katta buvasi Tumbina xonga borib taqaladi. Sharofiddin Ali Yazdiy bu ma'lumotni Amir Temurning o'g'li Shohruh va nevarasi Ibrohim ibn Shohruh bergan faktlarga tayanib yozgan. Zafarnomaning 1-chi jildida Amir Temur Chingizxon urug'iga aloqadorligi bilan faxrlanganligi, Chingizxonni hukmdori azam deb ta'riflagani ham aytilgan. Ma'lumki, Temuriy zodalarning hammasi, hatto Mirzo Ulug'bek va Zahiriddin Muhammad Bobur ham Chingizxonni ulug'lab ta'riflashgan. Xullas, mustaqil O'zbekiston tarixchilari Amir Temurning Chingiziy odam bo'lganini, avvalgi Chingiziy qipchoqlardan faqat musulmonligi bilan farqlanganligini oshkor qilishni istashmagan. Karimovning soxta mafkura qoliplaridan chiqa olmayotgan olimlarimiz uchun Amir Temurning Chingizxonga darakligi, kelib chiqishi qipchoqligi uyatli yoki mafkura jihatdan zararli ko'rinsa kerak. Aslida esa bu tarixiy haqiqatlarning hech uyatli yoki zararli jihatlari yo'q. Chunki Amir Temurning Chingiziy shaxs bo'lganligi u islomni qabul qilgan qipchoq turklarga mansub hukmdor bo'lganidan dalolat beradi. Olim o'zbeklar ham, oddiy o'zbeklar ham bunday komplekslardan voz kechib, tarixiy haqiqatlarni tan olishlari kerak deb hisoblayman.
Mustaqillik yillarida tarixchilarimiz Amir Temurni dunyoni Chingizilardan tozalovchi xalosqor sifatida taqdim qilishgan. Vaholanki yurtimizni Chingizilardan undan avvalroq tozalagan Samarqandlik sarbadorlarni Amir Temur qatl qilgan. Chingizilarni yurtlaridan quvib, ular tomonidan ikkiga bo'lingan Xorazmni yana yagona Xorazmga birlashtirgan Xorazmliklar ham Amir Temurning g'azabiga uchrashgan. Xorazmni ishg'ol qilgan Amir Temur xuddi Chingizxon kabi bu yurtni yana Oltin O'rdaga bo'ysunuvchi G'arbiy Xorazmga va Chig'atoy ulusiga bo'ysunuvchi Sharqiy Xorazmga bo'lib tashlagan. Ya'ni Amir Temurning Xorazm borasidagi ma'muriy hududiy siyosati Chingizxonning ma'muriy hududiy siyosatidan farq qilmagan. Lekin Karimovning targ'ibot mashinasiga ideallashtirilgan Amir Temur kerak bo'lgani uchun o'zbek tarixchilari bu masalalarni doim chetlab o'tishgan va chetlab o'tishmoqda. Mustaqillik yillarida o'zbek tarixchilari Amir Temurni islom dinini tarqatuvchi fotih sifatida tasvirlashga ham odatlanishdi. Vaholanki tarixiy ma'lumotlar shundan dalolat beradiki, Amir Temur o'zining harbiy yurishlarini asosan Buyuk Ipak yo'lini nazoratga olish, undan o'tadigan karvonlardan tushadigan katta pulga ega chiqish kabi iqtisodiy motivlar tufayli uyushtirgan. Amir Temurning harbiy yurishlari xaritasini ko'rsangiz, u doim musulmonlar istiqomat qilgan davlatlarga, Buyuk Ipak yo'lida joylashgan davlatlarga hujum qilgan. Bu yurishlar Amir Temurga İslomga kirib bo'lgan yurtlarga yana islomni tarqatish uchun kerak edimi yoki ular olayotgan harojga ega chiqish uchun zarur edimi? Ana shu davrlarda Said Baraka kabi diniy ulamolar Amir Temurni Xitoyga hujum uyushtirib, u yerdagi mushriklarni islomga kiritishga undab kelishgan. Lekin Amir Temur ulamolarning bu takliflarini uzoq yillar davomida orqaga surib kelgan. Faqat 1405 yilda Amir Temur Xitoyni bosib olishga qaror qilgan. Nima uchun sohibqironimiz bu muqaddas ishga aynan umrining oxirida kirishgan? Yevropalik va Xitoylik tarixchilarning yozishicha buning ikki sababi bo'lgan. Birinchidan 1395 yilda Xitoyning Ming sulolasidan bo'lgan hukmdori Taizi, ya'ni Chu Yuanjan Samarqandga Fu'an degan elchisi orqali maktub yuboradi va Amir Temurdan Xitoy imperiyasiga 1000 ot miqdorida o'lpon to'lashni talab qiladi. Xitoylik kofirning siyosiy ambitsiyalaridan g'azabga kelgan Amir Temur Xitoylik elchi Fu'anni 1404 yilgacha, ya'ni 9 yil davomida garovda olib qoladi. Bu tarixiy faktni o'sha paytda Samarqandga kelgan ispan elchisi Rui Gonzales de Clavijo, Xitoylik elchilar, o'sha paytda Amir Temur qo'shiniga asir tushgan germaniyalik askar Johann Schilterberger va boshqa tarixchilar batafsil yozishgan. Amir Temur Xitoyga umrining so'ngida hujum qilishga qaror qilganining ikkinchi sababi esa shundan iboratki, 1404 yilda Xitoyda iqtidorga kelgan va Ming sulolasidan bo'lgan boshqa bir hukmdor Zhu Di mamlakat mollarini Buyuk Ipak yo'li orqali eksport qilishni keskin qisqartirgan. Buning o'rniga u Yevropa uchun mo'ljallangan mahsulotlarning asosiy qismini dengiz yo'llari orqali jo'natish haqida farmon chiqargan. Ya'ni Amir Temur Buyuk Ipak yo'lini endi to'liq o'z nazoratiga olganida u yerdan o'tadigan karvonlar soni hamda ularning tranzitidan tushadigan daromad keskin kamayib ketgan. Mana shu ikki sabab tufayligina Amir Temur 1405 yilda Xitoyga hujum qilishga qaror qilgan. Ya'ni amalga oshmay qolgan bu yurish negizida Xitoyni islomga kiritish kabi diniy maqsad emas, balki iqtisodiy maqsad. Ya'ni Xitoy karvonlarining marshrutini yana Buyuk Ipak yo'liga qaytarib, ulardan xiroj olishayotgan. Movarounnahr tarixida faqat Muhammad Shayboniy xon
bütün siyasi ve harbi hareketlerini dini niyetlerde kılgan. Köçmençi Özbekler yetekçisi öz harbi yürüyüşlerini ülkemizde Şialikten asrap kalış. Mavra-un Nahr'ını Temuri Zadeler ortasındaki siyasi küreş tüfeli yüzeye kilgen bölünüşten saklap kalış. Üçün uyuşturgan. Temurilerden farklı rayışta Şaybani Khan İslam'ını Türkçilikten üstün koygan. Amir Temur ve onun avlatları ise Türkçilikini İslam'dan üstün koyuşken. Şunun için ham Temuriler devleti de Çingiz Khan'dan kalgan yasa şeriat kanunlarından üstün bo'lgan. Amir Temur'ni idealleştiriş yolu da tarihi hakikatlerini bir kitişke ya ki aylanı bu kitişke adetlengen alimlerimiz Muhammed Şaybani Khan'ga ham nahalis münasebette bulup gelişmekte. Hatta müstakillik yıllarında ham ekseriyet tarihçilerimiz Şavinist Rus ve Sovet hamkasblarının yalganlarına ergeşip Muhammed Şaybani Khan'ı baskıncı ve buzgunçu kılıp tasvirlep gelişmekte. Menimcha milli, dini, ma'rifiy ve siyasi jihatlardan olib qaraganda O'zbek davlatchiligi tarixida Muhammad Shayboniy xonga yetadigan lider kam. Aynan uning tashabbusi, shijoati va qahramonligi tufayli ülkemizde sunniylik mustahkamlandi. Asrab qolindi. Moronnahrda O'zbek tili rasmiy ve yagona davlat tiliga aylantirildi. Mamlakat yaxlitligi saqlab qolindi. Maqsadimiz dinimizni asrab, uni butun dunyoga yoyish ekan, bizning poytaxtimiz otimiz ustidagi egarimizdir degan edi ulug' ajdodimiz Muhammad Shayboniy xon. Shaxsan menga qolsa O'zbekiston Davlat va Jamiyat qurilish akademiyasiga Muhammad Shayboniy xon nomini bergan bo'lar edim. Shaxsan menga qolsa Toshkentdagi Mustaqillik maydonida o'rnatilgan va xalq tilida chupa chups deb aytiladigan globusni olib tashlab, o'rniga bir otda o'zi, ikkinchi otda esa mobil kutubxonasi ketayotgan Muhammad Shayboniy xonning haykalini o'rnatgan bo'lar edim. Lekin afsuski, bu ishlar mening qo'limda emas. Bu ishlar qo'lida bo'lgan zotlar esa o'zbeklarning uylarini buzish, yerlarini tortib olish, O'zbekistonni qarzga botirish. Xullas, Toshkentcha shevada aytganda soqqa qilish bilan bandlar. Yolg'on zulmning haqiqat esa adolatning tamanidir. Yolg'onlar xalqlarni zalolatga, haqiqatlar esa taraqqiyotga yetaklaydi. Buni to'qima rivoyatlar musulmonlarni qanday abgor ahvolga olib kelgani misolida ko'rib chiqqan edik. Bugun yangi O'zbekiston hukumatı azali o'zbekcha toponimlarni, ya'ni joy nomlarini forslashtirish bo'yicha Tojikiston hukumatı bilan kim o'zarga musobaqalashmoqda? O'zbekofoblar ikki respublikadagi sof turkiy toponimlarni forsiylashtirishga qattiq kirishgan. Tojikistonning O'zbekofob va millatchi hukumatı respublikadagi O'ratepa nomini Istaravshanga, Qaroqqum nomini Gulistonga, Qorategin nomini Rashtga o'zgartirganini tushunsa bo'ladi. Lekin yangi O'zbekiston hukumatı Toshkent viloyatidagi shaharning sof o'zbekcha To'ytepa nomini forscha Nurafshon so'ziga yoki Andijondagi tumanning sof turkiy bo'z nomini forscha Bo'stonga almashtirganini qanday tushunish mumkin? O'zbekcha toponimlarning tojiklashtirilishi qaysi o'zbekofob amaldorimizga va nima maqsadda kerak bo'ldi? Bu shaharlar va tumanlar azaldan turk xalqlariga, o'zbeklarga tegishli bo'lganini yashirish uchunmi? Qo'shtirnoq ichidagi bu islohotlar yana 100 yillardan keyin bu joylarimizga qo'shni Tojikiston da'vo qilishi uchun kerakmi? O'g'uz, Qarluq va Qipchoq turklaridan tashkil topgan hamda ilk turk xoqonligi
hükümdarı Oğuz Xon ve Altın Orda'da İslam'ını cari kılgan Oğuzbek Xon şerefiye, Oğuzbekler ya ki Özbekler deyip normalgen milletini Mangollarga, Sovetler tomonidan kağızda yaratılgan suni milletge, aholisining 97-98% şu kademi milletten tashkil topgan Özbekistan'ını suni devletge çıkargan ve çıkarayotganlar ham ana oşa Özbekofoblardır. Ular etrafımızda ham, içimizde ham, hükümetimizde ham tolib yatıptı. Ularının Özbek degeni, özige bek degeni kabi yolg'onlarni fosh qilishimiz kerak. Bu safsatani aytgan Özbekofoblarga yoki manqurtlarga Özbek nomi qadimiy Oğuz Xon ve İslami Oğuzbek Xon nomidan kelib chiqqanini aytishimiz kerak. Bizda Türk xalqlarining barcha bo'g'ini mujassamligidan faxrlanishimiz kerak. Turkiy ellarining ishg'ol kuchi hamda davlat qurish qudrati haqida arablarning bir maqoli bor. Arablar tarixni turklar yaratadi. Forslar turklar yaratgan bu tarix haqida afsona va rivoyatlar to'qishadi. Arablar esa forslar to'qigan ana shu uydirmalarga ishonib ergashishadi deyishadi. Hurmatli vatandaşlar, tarixni biz yaratamiz. Düşmanlarımız ise biz yaratgan tarixni yolg'onga chiqarishadi. Shunday ekan, millatimiz ve davlatchiligimiz tarix haqidagi yolg'onlarni fosh qiling. Faktlarni o'rganing ve fikr qiling.